Qani tushiray? Video bor. Ola, qo'yma. O'ylab bor. Qayerda ishlar? Oqlagan joyda kamera. Gapiringlar, yangi yil yaxshi yil bo'lsa, nima deyiladi? Yangi yilimiz yaxshi yil kelsin. Hammamizga omadli kelsin, hammaga kelsin, omon kelsin. Olammi? Joyni uylantiraylik. Yangi uylarga. Havosi bilan man pensiyaga chiqib yurishlar. Bu xotinim xotinimdan qo'sha qarisin, yana o'g'illar tug'sin xotini. Qarasin, xotini qarasin, videoga qarasin. Unaqa hammamiz faqat boshimiz to'ydan chiqmadi. Faqat shular ustol mana shular o'tiraylik. Rosa kelinim bilan Rasuljon xotinim. Hammamiz birga, ha? Yo, assalomu alaykum. Bo'yin birovni desinlar, ayting. Qanday bo'ldi? To'g'rimisiz? Olayim, rastaga tuti chatda ulatdi, olavering rastaga. Yaxshi, rahmat. Zo'rmi? Qarang, chiroyli qilib. Yaxshi, zo'r.